بسم الله الرحمن الرحيم. Olamni nuriga to'ldirgan zot. Otalari o'z qizaloqlarini tiriklayin ko'mib yuborgan zulmat davrida olamga nur bo'lib kelgan zot. U zot jamiki ayollarning huquqlarini ham tiklovchisi, ham himoyachisi. U zot ayollarga eng yaxshi er, qavmiga eng yaxshi do'st, buyuk ummatga eng yaxshi sarbon bo'lgan zot. U zot barcha insonlarga terisining rangi qanday bo'lishidan qat'iy nazar bir xil yondashgan zot. U zot qullarni ozod etuvchi bo'lgan zot. Sahobalar, u zotning buyuk mo'jizalari qaysiki qisqa vaqt ichida o'zgacha bo'lgan insonlardan ummat peshqadamlariga aylangan, qaysiki u zot uchun jonlarini berishga tayyor bo'lgan zotlardir. U zot faqat haqiqatni gapiradigan va har doim adolatli bo'lgan kamtar, lekin shu bilan birga ayni damda kuchli bo'lgan haqiqiy erkak. Va u zot rahmat etib yuborilgan zot. Toifni esla, o'shanda u zotga toshlar otishgan edi. Vaholanki, u zot ularni saodat bilan bahramand etish niyatida edilar. Jarohatlangan qalb bilan tanasining og'rig'idan azob chekib, oyoq kiyimi qonga to'lgan holda bo'lsalar ham davom etib robbilariga yolvorgan holda: "Yo Rabbim, toki sen menga g'azab qilmagan bo'lsang, bularga e'tibor bermayman", deb duolar qildilar. Shunda tog'i farishtasi kelib, "Bir og'iz so'zingiz shu tog'lar bilan ularni bir zumda halok qilaman", deganida u zot: "Yo'q, shoshma. Ularning sulbidan qalbi salim mu'min qalblar chiqishiga umid qilaman", dedilar. Mana shuning uchun ham u zotni o'zimizdan ko'ra ko'proq sevamiz. Yetimlikda o'sgan bo'lishiga qaramay, u zot onalarni e'zozlashga chaqirib, "Jannat onalar oyog'i ostidadir", deganlarki, shuning uchun ham onani avayla, asra, unga mehribon bo'l, uni sevib ardoqla. U zotga tabiat ham muhabbat qo'ygan. Qalblaridagi rahim shafqatni sezgan barcha jonivorlar u zotga talpingan. U zotni ko'rgan qushlar darhol u zot tomon uchib kelgan. U zot insonlarga inson bo'lishni va sabrni ta'lim bergan zot va ummatim, ummatim deb butun ummatlarini shafoat nurlari bilan bahramand etishlarini bashoratini bergan zot. U zot olamni nurga to'ldirgan Muhammad sallallohu alayhi